Assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugungi videomiz akvarium haqida bo'ladi. Tepasida ya'ni biofiltr o'rnatdik. Mana hozir uni ishga tushirmoqchimiz. Videoda oxirigacha videoni ko'rsanglar, o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Ya'ni nimalar qilib bu akvariumimizni ishga tushirib va keyingi videomizda baliqlarni solish jarayonini ham bitta olib ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa bo'lmasam boshladik. Bizga bunaqa nasos kerak bo'ladi. Vazifasi bizga mana bu tepadagi sampimizga suv olib chiqib berish. Bunda biologiya yig'iladi. Har bir stekdan o'tib, stek nima bo'lib, mana arig'idan o'tgandan keyin yana обратный suv tushadi, filtrlanib. Ya'ni suvimizni almashtiravermaymiz, shunda tiniq holatda bo'ladi. Xudo xolasa san boshladi. Bismillah. Hozir u yoqda bunga kerak bo'ladigan lava toshlarimizni biologiya, mash bakteriyalar yig'iladigan toshlarimizni hozir chayyapti ukam. Biz sekin kerakli nimalarini o'rnatib turamiz. O'rnatib oldik. Shlankasini tiqib qo'yib, xolasa butinni tok bo'ladi-yu, qaysidir tarafga qo'yamman. Toshimiz mana shunga, mana o'sha g'ovg'ay joylariga biologiya yig'iladi. Hop, birinchi bu yoqqa tushishiga gubka qo'yamiz. Keyingisi tak toshlarimizni ana machalking bo'lsa olib kelsang, buni ham sekin qo'yib yuboramiz. Mana yana bitta toshimizni shundoqligicha solib qo'yamiz. Xo'p, keyingi lavali toshlarimiz bo'ladi. Keyingi o'chiritimizda bu lavali toshlarni ham qo'shamiz. O'tayotgan stikdan. Hop. Buning ancha-muncha narsa ketadi. Sekin olib kelasan endi, bexiringni. Bu tegida основной yig'ilaveradi-da bu.
Qoramiz qani? Ha, tegib. Ha. Xo'p, buni razmeri qanaqa ekan? Xo'p, buni 2 gacha o'rtasidan bo'lib olsak ham bo'ladi menimcha. Ustini qo'yib olsa, Ustini qo'yib yuboramiz-da, mana amtga. Shu o'rtasidan bo'lib olamiz. Lezbami bu narsang bormi? Shuni kesib kelgin o'rtasidan. ikkiga bo'ladi. To'xtachi, hozir bitta mo'ljallab oling. Bitta spritki tursa, mana shu yerdan kesgan bitta. Shu yerdan kesgan. Shu yerdan. Kesur. To'g'ri kes. O cho'tki ekan. Mo'shni mana shu bundoq turaversin bu. Xo'p, keyingi chiratamizda bu bundoq tushaversa, bunaqasiga qo'yib qo'yamiz hadi. Bundoq tushadi, bundan bunga tushadi. Tegiga sintifini qo'yib olamiz. Sintifini qo'yib olamizmi? Qaysini? Tegiga, mana o'rtasiga, anaqasiga. Qo'yib yuborsa ham bo'ladi. Olib kam-kam. Xo'p. Xullas do'stlar, shunaqa narsalar to'lg'izib chiqish kerak buni. Ancha-muncha katta akvarium ham bu anaqa ham. Mana hozir akvariumimizni kerakli jihozlari bilan jihozlantirib oldik. Gubka, ya'ni shunaqa narsalarni o'rnatdik, toshlarini, lavalarni, biologiya yig'iladigan, bakteriya yig'iladigan toshlarni o'rnatdik, mana bunaqa machalkalarni, gubkalarini o'rnatdik. Endi hozir ishga tushirmoqchimiz buni. Xudo xolasa ishga tushiramiz hozir. Bismillah. Hop. Naporlari zo'r. Xudo xolasa mana hozir mana bu atsekdan bunga suv tushishga boshladi mana do'stlar. Ko'rishinglar mumkin. Hozircha to'ldira olmadik, unga yana ozgina yetmaydi, chunki juda katta yasalgan, yana toshlar bilan to'ldirishimiz kerak hali. Ancha-muncha narsa ketadi. Mana o'rtoqlar, hozir bu suv mana bu yerda mana ko'tarilib, bunga tushadi, bundan aylanib bu yoqqa chiqadi. To'lish jarayoni Xudo xolasa zo'r ishlayapti.
Cho'ktirib yuborsak, cho'kib oladi. Tagiga kirdi hozir. Toshimiz ana. Uni aylanib bu yoqqa o'tyapti, mana chiqyapti bu yoqqa. Ajoyib tushyapti mana. Hali yengi bular. Keyin cho'kib oladi. Sekin-sekin suvga. Mana buni. Va oxirida mana filtr bo'lgan suv tushadi. Oldin yopishtirdi. Mana buni? Napol jabalangan. Mana buni bundoq suvga teshib qo'ysang, bu yerdan unaqa chiqmaydi lekin unchalik. Suv to'lib oladi-da hozir. Chiqib qoldi. Suv to'lgandan keyin bu yerdan unaqa suv haydamaydi. Faqat tepaga napor beradi. Kuchchi tezroq bo'ladi. Tezroq to'lyapti. Xudo xolasa 2 haftada suv cho'tki bo'lishi kerak. Hozir qoqib tushadi endi. Judigina olib tashladim. Xo'p. Xudo xolasa bunga baliq solinganini ham bir video qilamiz. Yana bunchalik shu biofiltrimizni ishlash jarayonini video qo'yamiz. Keyingi videolarda albatta baliq solish jarayonlarini ham olamiz. Oxirgi bo'linma desak ham bo'ladi. Oxirgi bankaga suv tushishni boshladi mana. Suv solinadi endi. Mashinaning o'ziga ham nechidir litr ketdi hozir. Shu litrdan bo'lganda taxminan. Anaqa siqib qo'ysa, ichiga suv to'lib olsa cho'kib turadi-da, u bo'lmasa chiqib olaveradi endi cho'kkunicha-yu. Mana hozir ortdan oqib tushish boshlanadi. Mana. Shuni o'zi ham hozir shu suvimizdagi mayda havo bo'lib kislorodchi bo'ladi. Yaxshi, xudo xolasa. Mana do'stlar, ko'rimimizni xudo xolasa ishga tushdi. Hali beri baliq solmaymiz, chunki buning ichida hali bakteriyalar yig'ilmagan. Bir hafta, 2 haftacha shu holatda ishlatib qo'yamiz.
Videolarimiz yoqqan bo'lsa, albatta layk bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.